bugundan boshlab qoraqalpog'iston respublikasi 12 ta viloyat va toshkent shahridagi barcha prezident maktablariga kirish imtihonlari boshlandi aytish kerakki mazkur maktablarga kirishda matematika va ingliz tilidan test tanqidiy fikrlash va muammoni yechish bo'yicha masalalar beriladi joylarda o'tkazilayotgan imtihonlardan muxbirlarimiz reportaj. toshkent shahri va toshkent viloyatidagi prezident maktablarining imtihon jarayonlari uchun g'alaba bog'ining ajratilgan maydoni 750 ta o'ringa ega bo'lib bu yerda hozir birinchi smena qabul qilindi kuzatuvchilar tomonidan o'g'il qizlarga barcha kerakli tavsiyalar berildi shuni ham aytish kerakki bu yerda imtihonning adolatli shaffof ochiq oç oshkora o'tishi uchun barcha kerakli chora tadbirlar amalga oshirilmoqda bugun prezident maktablarining birinchi bosqich qabul imtihonlarining ilk kuni bunda o'g'il qizlar matematika fanidan bilimlarini sinovdan o'tkazishadi bundan eng kuchli eng bilimli va eng ko'p puxta tayyorgarlikka ega bo'lganlargina ikkinchi bosqichga o'tishadi dastavval talabgorlarga test sinovlari boshlanguniga qadar qo'shimcha o'n besh daqiqa vaqt ajratilib tushuntirish ishlari olib borildi shundan so'ng imtihon boshlandi va ularga javoblarni belgilashlari uchun bir soat vaqt berildi ikkinchi smena o'n sakkizu nol ish boshlashi kerak edi lekin istiqob ob bu o'n ko'chirilganligi ma'lum qilindi shuni ham ma'lumot o'rnida aytish joizki bu yilgi saralash tanlovlarida respublika bo'yicha jami 103 yuz uch mingdan ortiq talabgorlar ishtirok etmoqda va tanlov natijalariga ko'ra 34 to'rt ming ellik nafar iqtidorli o'quvchilar prezident maktablarining ikkinchi bosqich imtihonlariga yo'l olishadi toshkent shahri va viloyati bo'yicha qancha talabgorlar borligi va prezident maktabida ular uchun ajratilgan kvotalar xususida ham mutasaddilar atroflicha ma'lumotlar taqdim qilishdi 3600 ta olti talabgor hujjat topshirgan 5 sinfga ikki ming sakson beshta talabgor va oltinchi sinfga bir ming besh yuz o'n beshta talabgor hujjat topshirgan bu toshkent shahri misolida aytadigan bo'lsak beshinchi va oltinchi sinfga qabul bo'layotganligini inobatga olganda beshinchi sinf uchun ham oltinchi sinf uchun ham to'rt yuz jami to'qqiz yuz o'quvchi ikkinchi saralash bosqichiga o'tadi davlatimiz rahbarining joriy yil 19 iyuldagi prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablar faoliyatini yanada takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilinishi ham prezident maktabi o'quvchilari uchun keng imkoniyatlar eshigini ochdi Uh, hududlarda ixtisoslashtirilgan maktablar ochilishi ijod maktablarini takomillashtirilishi shu bilan birgalikda o'qituvchilar uchun pedagogik mahorat markazi ochilishi bu albatta barchasi integratsiya qilingan holda ya'ni ushbu qarorimizda mujassam etilgan va eng katta bir o'quvchilarimiz uchun bitiruvchilarimiz uchun imtiyoz ham bu uh, prezident maktablarini bitiruvchilar to'g'ridan to'g'ri oliy ta'limga kirishi farzandini imtihonga olib kelgan ota onalar uchun g'alaba bog'ida emlash punktlari ham tashkil qilindi bu yerda kutish paytidan unumli foydalanganlar shifokor ko'rigidan o'tib koronavirusga qarshi vaksina olish istagida turganlarni ko'plab uchratdik qizim imtihon paytida kutish paytida shu yerda o'tirib vaksina burchagi tashkil etilganini bilib qoldik va shu yerga kirib shifokorlar tavsiyasia vaksina olishga tayyorligimni bildim eng asosiysi sanitariya gigiyena talablariga javob beradi mana imtihon jarayoni uchun ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib bolajonlar birin ketin chiqib kelishmoqda keling hozir ularning fikrlari taassurotlari bilan qiziqib ko'ramiz salom yaxshimisiz ha yaxshi imtihon jarayonlari qanday kechdi qiyinchilik tug'dirmadimi savollar qanaqa ekan ha yaxshi savollar qiyin ham bo'ldi keyin oson ham nima deb o'ylaysiz hammasini to'g'ri belgiladingizmi ha sakson foizini to'g'ri belgiladim imtihonlar juda ham oson bo'ldi hamma savollar men bilgan savollar tushdi chunki men tayyorgarlik ko'rganman savollar murakkablik tug'dirmadimi ozgina tug'dirdi lekin man yechdim bularni ikkita uchta xato bo'lsa kerak to'qson foiz to'g'ri belgadim deb o'ylayman urganchda xiva shahridagi prezident maktabiga kirish imtihonlari birinchi saralash bosqichi tashkil etildi imtihonlar karantin qoidalariga rioya qilgan holda ochiq maydonlarda o'tkazildi jarayonlarni ochiq oshkora shaffof adolatli o'tishi ta'minlanmoqda imtihonlarning birinchi saralash bosqichini kuzatamiz xorazmlik yoshlarning har biri bu nufuzli maktab o'quvchisi bo'lish uchun astoydil harakat qilyapti men urganch shahridagi 3 son maktabning 4-sinfini tugatdim va prezident maktabiga hujjatlarni topshirdim bugun birinchi bosqich saralash imtihonlari o'tkazildi saralash imtihonlarida matematika fanidan 30 ta savol berildi bi 1 soat ichida men 30 ta savolni yechdim xorazmda 4168 ta talabgor bolalar imtihonda ishtirok etadi beshinchi va e, oltinchi sinfga xorazm viloyatida xiva shahridagi prezident maktabiga qabul bo'ladi bolalarga ichkarida hamma sharoitlar qilingan kerakli bo'lgan qalam o'chirg'ich suvlarni hammasini taqdim qilib beryapmiz bolalarga to'rt ming bir yuz oltmish sakkizta hujjat topshirgan bolalardan bugun mana xudo xohlasa imtihon kunlarimizni birinchi smenasi bo'lib o'tdi bir ming ikki yuzta talabgor bolalar keldi test ikki ming yigirma bir nuqta uz sayti orqali ota onalar tashqarida onlayn ravishda ichkarida farzandlari qaysi razda qanday sharoitda test sinovlarini yechayotganligini ko'rishlari mumkin prezident maktabiga saralash imtihonlari bo'layotgan joyning o'zida ko'chma covidga qarshi emlash punktlari ham tashkil etilgan oila a'zolar farzandini kutib bo'sh o'tirgan paytida shundoq oldidagi punktga kirib vaksina olish imkoniyatiga ham ega bo'lmoqda